Assalomu alaykum jamoat, sizlarga so'nggi variant traktor P25. Bu бывший deportda, hali deport bo'lgan, reyestrga tushib, Rossiya borolmay qolganlar, oddiy bir Matizning aqchasida jamoat. Alam desanglarchi, Yandexda yuribchi, 1 gektar yer yurib qo'ysanglar, 3000 so'm bo'ladi. Kultivator sho'rpol solib qo'ysanglar bo'ladida, tug'anlar. Sizlarga arzon variant, sizlarga в общем so'nggi variant. Ko'ringlar, jamoat, состояние o'ta so'nggi, do'ngalaklari yangi, apparatlari yaxshi deydi, bir bossam yuradi deydi. Hozir yurgizib ham beraman. Buni orqalar kultivatori bor, karchopkasi bor, mana so'zlari bor. Vomdar ishlaydi, vomdar ishlaydi, vom ishlaydi, vomdar ishlaydi ekan. Ana, jamoat, sizlarga в общем so'nggi bor bir Matizni aqchasida, bu 215 000 so'mga, dokumenti bor, jamoat, yuradi. Bo'lar basin, hozir egasi bilan сөйлешіп, 215 000 qo'yib qo'ydim. Alam deganlar, chalg'ila, adres Bozorqo'rg'onda, tug'anlar. Egasini nomerini yozib qo'yaman. Assalomu alaykum.